Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor. Bu haftalik istiqlol xabarlari programmamizda ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqon. Hurmatli televizor, oldi bilan biz diqqatingizga bu hafta uzun sunmoqchi bo'lgan xabarlarimizning asosiy mazmunini tanishtiramiz. Diqqatingizda İstanbulda Sharq Turkistonliklar jam bo'lib iftor qildi mavzuli xabarimiz bo'ldi. Her yili Sharq Turkiston Ma'rifa hamkorlik jamiyati tomonidan uyushtirib kelayotgan yillik bu iftor faoliyati bu yil 6-ayning 18-kuni o'tkazildi. Shundaqla ahli sunnat olimlari uchrashishida Sharq Turkiston xalqi va olimlarning tortayotgan musibatlari, zulmlar haqida bu ahvol dokulat qilindi. Bu xabarimiz bo'ldi. Shundaqla vatanimizning Eli daryosi vodisida yuz bergan ig'ir kalkun haqidagi xabarimiz. Bunda G'ulji to'qqizlara kunas Nil qatorli joylarda xalqimiz ig'ir talofatlarga uchradi. Bu ekrandan ham xalqimizga Allohdan sabr tilab qilamiz. Shundaqla Turkiya davlat raisi Erdo'g'anning 6-ayning 21-kuni davlat saroyida bergan iftor ziyofatiga İstanbulda faoliyat olib berayotgan Sharq Turkiston tashkiloti rahbarlari qatnashdi. Bu va bundan boshqa xabarlarimizning tafsiloti diqqatingizda bo'ldi. Diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. İstanbulda Sharq Turkistonlik muhojirlarning jam bo'lishi bilan iftor ziyofati o'tkazildi. Sharq Turkiston Ma'rifa hamkorlik jamiyati har yili uyushtirib kelayotgan iftor ziyofati bu yilmi 6-ayning 18-kuni ko'p sonda Uyg'urning qatnashishi bilan elib berildi. Turkiyada faoliyat qilayotgan Sharq Turkiston Ma'rifa hamkorlik jamiyatining uyushtirishi bilan 6-ayning 18-kuni Zaytinburnu shaharlik hukumatning dengiz bo'yidagi maydonda Sharq Turkistonlik muhojirlar uchun iftor ziyofati berildi. Muborak Ramazon oyi munosabati bilan uyushtirilgan iftor ziyofatiga İstanbulning Safaköy, Zaytinburnu qatorli har qaysi joylardan ayol va o'smirlar bo'lib 1000 ga yaqin kishi qatnashdi. İftor programmasi Qur'oni Karim tilovat qilish bilan boshlandi. Uyg'ur qarining mo'ngluq ovozi bilan Qur'on tilovat qilishi yuraklarni larzaga soldi. Sharq Turkiston Ma'rifa hamkorlik jamiyatining raisi Hidoyatullo O'g'izxon so'z qilib, iftor programmasiga kelganlarni qizg'in qarshi oldi va muborak Ramazon oyining qarindoshlik munosabatlarining texmi kuchayishiga vasila bo'lishiga tilakdoshlik bildirdi. Hammalarning bu ajra qilib kelayotgan an'anaviy iftor uchrashishimizga qadam tashrif qilganliklari uchun chin qalbimizdan rahmat aytamiz. Alloh taolo hammalarning qadamiga ajr azim ato qilsin. Evvelden qaytgan kadar Allah Teala günahlarımızı mağfiret kıygan halda, kalplerimizi birleştirgen halda, dostluk, qarindoshlik, birlik, beraberlikimizi pişirtgen halda, gelişimizde müyesser kıygan tileymen. Keyin jamoat arbobi Abduqodir Yapjan so'z qilib, umumiy Sharq Turkiston xalqini dushmanga qarshi turishda birlik hosil qilishga, o'z ichimizdan dushman izlamasdan Xitoydan iborat dushmanga o'rtaq qarshi turishga chaqiriq qildi. Va oxirida duoga qo'l ko'tarilib Sharq Turkiston musulmonlarining ozodligi uchun duo qilindi. Dunyo musulmonlarining Qur'onni payg'ambarga to'g'ri tushunib, bir-birini dushman tutmaydigan, bir-birini do'st tunaydigan, bir-birini qarindosh biladigan oliy ruh taqizda har qanday ma'noyi sabab bilan ya Allah musulmonlar o'zaro bir-birini dushman tutadigan, bir-biriga dushmanlik qiladigan, bir-biriga qurol tanlaydigan bunday qilib qilmishdan ya Allah bizni saqlasin. İftar programmasida yana diniy olim İbrahim Damollam so'z qilib, Ramazon oyining ahamiyati to'g'risida to'xtaldi. İftar qilish jarayonida chimliq maydonda jamoat bo'lib sham namozi o'qildi. İftar ziyofatidan keyin ham shaharlar xushal holda uylariga qaytishdi. Ahli sunnat olimlari uchrashishida Sharq Turkistondagi olimlarning vaziyati tunishtirildi. Ahli sunnat olimlari birlashmasining iftor faoliyatida Sharq Turkistonda Uyg'ur musulmonlar duch kelayotgan qiyinchiliklar, Xitoy zulmiga mahkum bo'lgan zindonlarda jasadlari chirigan va shahid qilingan ahli sunnat olimlarining vaziyati haqida dokulat berildi.
17 iyun İstanbul Ritaj Royal mehmonxonasida Ahli Sunnat olimlari birlashmasining iftor faoliyati o'tkazildi. Faoliyatga Uyg'urlardan Sharq Turkiston Ma'rif va hamkorlik jamiyatining raisi Hidoyatullo O'g'izxon bilan Sutuqbug'raxon ilm va madaniyat vaqfining raisi va bu yilning 5-ida qurilgan Sharq Turkiston ulamolar birligining qurg'uvchi a'zolaridan biri doktor Abduxoliq Uyg'ur ishtirok qildi. İftarlıq uçuruşuş ve bu jarayonda davom qilingan yig'inda doktor Abduxoliq Uyg'ur Sharq Turkistonda musulmonlar ustidan ijro qilinayotgan bostirish siyosatlari va cheklamalar, xususan ahli sunnat olimlari duch kelayotgan peshkanliklar haqida dokulat berdi. Hidoyatullo O'g'izxon apandining bildirishicha, Xitoy zindonlarida qattiq, qiyin, qistoq va uzun muddatli turma hayoti sababli shahid qilingan jasadlari turmalarda churib ketgan olimlarimiz duch kelayotgan xavf-xatar va tavakkulchiliklar yig'in ahlini cho'nqur ta'sirlantirgan. Yig'inda dunyodagi boshqa musulmon rayonlariga o'xshashla Sharq Turkistondami bosh ko'tarayotgan mazhab fitnalari muzokara qilingan. Yig'in oxirida islom dunyosi mahkum bo'lgan mushkulliklardan qutulishda yotlarga murojaat qilish o'rniga olimlar orasidagi tafriqchilik va ixtiloflarni yo'qotish, har jihatda birlik va barobarlik o'rnatish orqali o'z masalamizni o'zimiz hal qilamiz degan tushunchani amaliy harakatga aylantirish masalasida o'rtaq fikr hosil qilingan. Sharq Turkistonning ba'zi joylarida ig'ir kalkun keldi. 6 oyning 16 kundan 17 kunigacha Sharq Turkistonning Eli daryosi vodisida umumyuzlik qattiq yomg'ir yig'ib, G'ulja, To'qqiztara, Kunas, Nilqi qatorliq nahiyalarda ig'ir darajada kalkun ofati yuz berdi. Bir qism Xitoy taratqullari va ijtimoiy aloqa ushur vositalarida berilgan xabarlarda ma'lum bo'lishicha, 6 oyning 16 kundan 17 kunigacha bo'lgan oralikda Sharq Turkistonning Eli daryosi vodisida umumyuzlik qattiq yomg'ir yig'ib, G'ulja, To'qqiztara, Kunas, Nilqi qatorliq nahiyalarda ig'ir darajada kalkun ofati yuz bergan. 6 oyning 19 kunigacha Xitoy doiralari e'lon qilgan statistikaga asoslanganda, bu qitimliq kalkunda To'qqiztara, Kunas, Nilqa, G'ulja nahiyasi, Qo'rg'as nahiyasi, Qo'rg'as shahri, Mo'ng'ulko'ra, Tekas nahiyasidagi 29787 odam ofatning ig'ir ziyniga uchragan. 2 odam qazo qilib, 1 odam yo'qolib ketgan. Ofatga uchragan dehqonchilik ziroatlarining ko'lami 15079,88 gektarga, o'tliq ko'lami 1439,9 gektarga yetgan. Bevosita iqtisodiy ziyon 195,706,800 yuanga yetgan. Undan boshqa Nilqi nahiyasida 15 minut atrofida mo'ldir yoqqan bo'lib, ig'ir darajada iqtisodiy va boshqa ijtimoiy ziyonlar ko'rilgan. To'qqiztara nahiyasida ofat eng ig'ir bo'lgan bo'lib, 10 mingdan ortiq kishi ofatning ig'ir ziyniga uchragan. 102,857 mo ko'lamdagi ziroat buzg'unchilik uchragan bo'lib, 61,332,000 Xitoy puli iqtisodiy ziyon ko'rilgan. Xitoy tajovuzchilarining bu vaqtdagi tafsiliy ma'lumotni yoshirib, Sharq Turkistonda yuz bergan bu qadar ig'ir ofatlarga hech bir e'tibor bermayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Ijtimoiy aloqa torlarida tarqalgan film va rasmlardan bu qitimqi ofatning qanchalik darajada ig'ir ekanligini, ahvolning Xitoy e'lon qilgan statistikalik ma'lumotlardan xeyli ig'ir ekanligini mo'ljalashga bo'ladi. Lekin Xitoy taratqularida bu vaqtdagi xabarlar asosan ko'zga cheliqmaydi. Tangratog' to'ridami bu vaqtdagi xabar necha kundan keyin e'lon qilindi. İctimai taratqulardagi ba'zi uchurlarda bu qitim Elida yuz bergan bu tabiiy ofatning ig'irlik darajasining favqulodda ig'ir ekanligidan xabar topgan Sharq Turkiston xalqi o'tliq mehr muhabbatining turtkisida o'zlarining Eli xalqi bilan chambarchas bog'langan bir tan, bir jasad ekanligini, ularning beshiga ofat kelganda qarab turmaydiganligini ifodalab, o'zaro ion to'plashga tayyorlik qilayotganda bu isil xislatlarga Xitoy tajovuzchilarining qarshi turib, ionni to'plashni cheklaganligi ma'lum bo'ldi. Guangzhouda 10 nafar Uyg'ur o'quvchi tutqun qilingan. Xitoyning Guangzhou shahridagi bir o'rta maktabda 10 nafar Uyg'ur o'quvchining terrorlikqa chetilib tutqun qilinganligi oshkorlandi. Erkin Osiyo radiosining Xitoycha to'rining 18-iyun xabar qilishicha, Guangzhou shaharlik 75-o'rta maktabning ichkiri to'liq o'rta sinfida o'qiydigan 10 nafar o'quvchi 6-oyning 9-kuni maktabda qo'lga ilingan. Ularning qo'lga ilinganlik uchuri Guangzhou 1-turmasida yetayotgan Tang Jingling ismli bir Xitoy kishilik huquq faoliyati tarafidan oshkorlangan. Bu kishining advokati uni yo'qlab borganda, u o'zining kamerada Abdullah ismli bir Uyg'ur o'quvchining yetayotganligini advokatiga aytib bergan. Turmadan chiqqan uchurlarda ma'lum bo'lishicha, qo'lga ilinganlar jami 10 nafar bo'lib, 8 o'g'il, 2 qiz o'quvchi ekan. Ular terrorlik jinoyati bilan ayblangan. Egilishicha, Tang Jingling ismli bu faoliyatchi bu yilning 5-ida davlat hokimiyati ag'dirishga qudrat qo'lib qilish jinoyati bilan 5 yillik qamoqqa hukm qilingan va mazkur turmada yetayotgan ekan.
16-iyun advokati yo'qlab borganda yuqorqi uchurlarni oshkorlagan. U Abdullahning dadasining Qashqarda o'qituvchilik qilganligini aytgan. Navbatda bu o'quvchilarning ahvoli haqida tafsiliy uchurlar oshkorlanmadi. Uyg'ur kuzatuvchilar va faoliyatchilar ularning oqibatidan andish qilmoqda. Shundaqla Xitoy hukumatining dalil pokisiz holda xufiyani tutqun qilish qilmishini ayiblamoqda. Egilishicha, yuqorqi maktabda 133 nafar Xinjiang sinfi o'quvchisi bor bo'lib, Xitoyning Uyg'urlarni assimilyatsiya qilish qadamini tezlatish uchun ochgan atalmish ichkiridagi Xinjiang sinflari Uyg'urlarning noroziligiga uchrab keldi. Türkiye davlat raisi bergan iftar ziyofatiga Uyg'ur tashkilotlarining mas'ullari taklif qilindi. Türkiye davlat raisi Recep Tayyip Erdoğan 6 ayning 21 kuni Ankara Beştepe davlat raisi sarayida bergan ziyofatga İstanbulda faoliyat olib berayotgan Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyati raisi Hidoyatullo O'g'izxon apandi bilan Sharq Turkiston vaqfining boshqarish hay'ati a'zosi Abdujalil Turan apandimi qatnashdi. Türkiye davlat raisi 6 ayning 21 kuni Ankara'ning Beştepe rayonidagi davlat raisi sarayida bergan ziyofatga İstanbulda faoliyat olib berayotgan Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik tashkiloti raisi Hidoyatullo O'g'izxon apandi bilan Sharq Turkiston vaqfining boshqarish hay'ati a'zosi Abdujalil Turan apandimi qatnashdi. Mazkur iftar ziyofatiga Turkiyaning 81 viloyati va har qaysi shaharlarda faoliyat olib berayotgan ommaviy tashkilot mas'ullari, a'zolari va davlat rahbarlaridan bo'lib 8000 atrofida kishi qatnashdi. Davlat raisi Recep Tayyip Erdoğan Turkiyadagi ommaviy tashkilotlarning ko'pining faoliyatlarini yaxshi bildiganligini bayon qilib mundaq dedi. Bugungi bu iftar ziyofatiga ishtirok qilgan ommaviy tashkilotlarning ko'pining faoliyatlarini yaxshi bilaman. Ma'arif xizmatlaridan salomatlik xizmatlarigacha, qonundan inson haq va huquqlarigacha, yosh o'smirlarga ko'ngil bilish xizmatidan kambag'allarga yordam qilishgacha bo'lgan keng sohada ko'rsatgan xizmatlari uchun o'zim va millatimga vakolatan rahmat aytaman. Türkiye'de burun ommaviy tashkilotlarni davlatga qarshi faoliyat qiladigan tashkilot deb ko'rib, davlat yomon ko'radi. Keyingi yillarda bu ufqimni yo'qotdik. Davlat ommaviy tashkilotlar bilan hamkorlashishga va ularga yordam qilishga boshladi. Bundan keyinmi bu siyosatimizni davomlashtiramiz. Hidoyatullo O'g'izxon apandi bu vaqtda to'xtalib, Xitoyning Turkiyada faoliyat olib berayotgan Sharq Turkiston ommaviy tashkilotlarini terrorchi deb ayblayotgan bugungi kunda Türkiye davlat raisi Recep Tayyip Erdoğan'ning o'zlarini ziyofatga taklif qilishining zo'r ahamiyatga ega ekanligini, bu ziyofat jarayonida davlat raisiga Uyg'urlarning salomini yetkazish bilan birga Turkiyadagi Uyg'urlarning talab xatini topshirganligini, faoliyatning yaxshi o'tganligini bayon qildi. Xitoy doiralari Ramazonda Uyg'urlarni kunduzi yeb ichishga tashkilladi. Xitoy doiralarining Ramazonning 2 kuni Uyg'ur dehqonlarini yig'ib, Xitoy bayram munosabati bilan choy ziyofati berganligi oshkorlandi. Xotan nahiya Tavakkul yezisida Xitoy doiralari Ramazonning 2 kuni Uyg'ur dehqonlarini yig'ib, Xitoy bayram munosabati bilan choy ziyofati bergan. Halbuki Xitoy ishg'olchilari Ramazonda Uyg'ur dehqonlarining ro'za tutadiganligini, kunduzi tomoq yemaydiganligini yaxshi biladi. Hatto Ramazondan burun diniy erkinlikka hurmat qilamiz deb yolg'on va'dalarni berib ulgurgan edi. Xitoyning Kommunist yoshlar ittifoqi to'g'rida 12-iyun Sharq Turkistondagi ma'lum bir kentda Xitoyning Tangzungzi bayramini tabriklash uchun choy ziyofati berilganligi xabar qilingan. Xabarda aytilishicha, 6-oyning 9-kuni Ramazon va Xitoy bayram munosabati bilan bu ziyofat berilgan. Tavakkul yezisining sekretari bu ziyofatga qatnashib, Xitoy bayramiga bo'lgan tushunishni cho'nqurlashtirishning ahamiyati haqida so'z qilgan. Xabarda berilgan rasmda ichimlik, meva-cheva qatorliqlar tizilgan ustalning ikki tarafida chavoq chelib o'ltirgan nurg'un Uyg'urni ko'rgili bo'ladi. Bu Xitoyning diniy erkinlik va musulmonlarning hissiyotiga hurmat qilamiz degan va'dalarining yolg'onchilik ekanligining po'latdak pakiti. Sharq Turkistonning boshqa joylarida bu xil faoliyatlar o'tkazilmoqda. Lekin bu xabar chet el matbuotlarida tarqalgandan keyin Xitoy doiralari Uyg'urning yuragi pok-pok degandek bu xabarni o'chirib o'tgan. Bu vaqtdagi xabarlar dunyo matbuotlarida, jumladan turk matbuotlarida keng tarqalmoqda. Sharq Turkistonda Uyg'ur dehqonlar Ramazondami hasharga saylandi. Aqsu shahar 6-kentda 120 Uyg'ur dehqonning Ramazonda hasharga saylanganligi oshkorlandi. Erkin Asiya radiosining xabar qilishicha, Aqsu shahar ichidagi 6-kent dehqonlari Ramazon mezgilida hasharga saylangan va bu hashar ro'za ibodatidagi dehqonlarni ig'ir darajada charchitib o'tgan. Radio muxbiri bu ahvol haqida Aqsuga telefon qilganida Ramazon mezgilidagi bu hasharni oqlashga
ya'ni uni yo'lliq ko'rsatishga tirishgan kent amalliq modeli juma kuni markazdan tekshirish o'miki keldiganligini, shuning uchun 120 dehqonning faqat ko'cha talashga selinganligini ilgari surgan. Lekin radioga kelgan inkasda hasharning Ramazonning oldidimi mavjudligi, Ramazon mezgildimi to'xtatilmaganligi eskartilgan. Sharq Turkistonning boshqa joylaridan egallagan ahvollariimizdami Ramazon oyida dehqonlarning ilgarigidek hasharga selinayotganligi o'ttirg'i chiqdi. Ülkücüler Şarkı Türkistan Müslümanlarını unutmadı. Türkiye Ülkü Ocakları Maarif ve Medeniyet Vakfı Ahlat Şöbesi rehberleri ve halisane kişiler Xitay komünistlerinin Ramazan ayında Uygurlarının roza tutuşuğu çekleme koyganlığı dikkat tartış maqsadida fakat su ve xormidla iftar qildi. Türkiye Ülkü Ocakları Maarif ve Medeniyet Vakfı Ahlat Şöbesi rehberleri ve halisane kişiler Xitay komünistlerinin Ramazan ayida Uygurlarning roza tutuşuğu çekleme koyganlığı dikkat tartış maqsadida faqat su ve xormidla iftar qildi. Axlat naisi Erkizan mahallesidagi Ulu Jami hoylisi toplangan vaqfa a'zolari va xolisona kishilar namoz sham azinining chiqishi bilan su va xormida iftar qildi. Axlat Ülkü Ocaklari Türk Dunyosi ishxonasining boshlig'i Halil Ülker muxbirlarga bergan bayonotida Ülkü Ocaklari Axlat sho'basi bo'lish sifatimiz bilan kommunist Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan zulmlarni tanqid qilish va jamoat fikri paydo qilish uchun bu yerga to'planganligini aytdi. Halil Ülker bayonotida Xitoyning Ramazon oyidagi ijroatlarini bu yilmi yo'lga qo'yib, Sharq Turkistondagi qarindosh va dindoshlarimizning roza tutishini cheklaganligini ta'kidladi. U Sharq Turkistonda yemaklik shirkatlarining haqsiz tomoq tarqatadiganligini, bolalardan ota-onang bilan kechida qo'pib tomoq yedingmi degandek savollarni so'raydiganligini va Uyg'urlarning roza tutgan tutmaganligini har xil yo'llar bilan tekshiradiganligi qatorliq ahvollarni o'ttirg'a qo'ydi. U yana Sharq Turkistonda musulmonlar uchrayotgan zulmning Türk dunyosi va islom olamining eng cho'ng masalalaridan biri ekanligini ta'kidladi. U mundaq dedi: "Bugun bu yerda Uyg'urlarning qiyinchiliklarini oz bo'lsa-mu his qilish va kishilarda tonish hosil qilish uchun faqat suv va xurmidli iftar qildik. So'g'irga qadar boshqa bir narsa yeyishni o'ylab boqmadik." Türkiye'nin Nevşehir'de iftar ziyafati o'tkazgan ülkücüler zulm ostidagi Sharq Turkiston musulmonlarini yod etdi ve ularga dua qildi. Nevşehir'deki Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocaklari Vakfı'nın sabiq ve yeni a'zolari Nevşehir Ülkü Ocaklarının sabiq raisi Cengiz Kaya'nın sahibxonligida o'pchi iftar o'tkazdi. Cengiz Kaya efendi faoliyati qilgan so'zda Sharq Turkistondagi zulmlarni tilga ilib o'tdi. U mundaq dedi: Sharq Turkiston va Turkmanlida azobga, ko'z yoshiga va o'limga tarik etilgan qarindoshlarimizning qayg'u hasratlari bizningmi qayg'u hasratlarimizdir. Bu muborak kunda Türk millati bo'lish sifatimiz bilan ular uchun duo qilyapmiz. Avstraliyada Uyg'urlarning Xitoycha alohidalikka ega diniy e'tiqod erkinligi nomli maqola e'lon qilindi. Xitoyning Sharq Turkistonni dunyoga burmalab tonishtirish tashviqoti jiddiy davomlashayotgan bo'lsa-mu, uning saxtaligi, ko'z bo'yamchiligi kun sari dunyoga oshkorlanmoqda. Xitoy o'zining Sharq Turkistonni dunyoga burmalab tonishtirish tashviqotini davomlashtirmoqda. Xitoy bir tarafdan chet ellarga Xitoyparast nutq so'zlaguvchilarni, san'atchilarni avasa, yana bir tarafdan chet ellik tadqiqotchi, yozuvchi va jurnalistlarni Sharq Turkistonga ziyoratga o'rinlashtirdi. Gerçi bulardan ba'zilari Xitoy tayyorlagan saxta manzillarni ko'rib, oldinib kelgan bo'lsa-mu, lekin ularning orasida ishning haqiqiy mohiyatini tunib yetganlarimi bor. Avstraliyalik muxbir Mark Malibon Xitoy g'arazlik holda Sharq Turkistonga taklif qilgan chet ellik ziyoratchilarning biri bo'lib, u G'arbiy Avstraliya gazetida Uyg'urlarning Xitoycha alohidalikka ega diniy e'tiqod erkinligi degan mavzuda Sharq Turkistondagi ziyorat xotirasini e'lon qildi. Muxbirning ziyorat xotirasiga asoslanganda Ramazon kirishdan burun Xitoy doiralarining taklifi va tashkillashi bilan 20 davlatdan kelgan 40 muxbir Sharq Turkistonda 9 kun sayohat qildirilgan va ularga bir inglizcha tarjimon berilgan. Ular tarjimonning yetakchiligida Urumchidagi Islom institutini va bir ishki jamiani ziyorat qilgan. Yetakchi ziyorat jarayonida Uyg'urlarning erkin holda diniy e'tiqod faoliyatlari bilan shug'ullana oladiganligini, yo'llardagi yashangan mo'ysifatlarni ko'rsatib turib, Uyg'urlarning soqol qo'yishi va ayollarning diniy kiyinishining cheklanmaydiganligini, faqat yoshlarning soqol qo'yishi bilan ayollarning qop-qora hijoblarni kiyishining cheklanadiganligini, buning Uyg'urlarning qadimki madaniyatlarini qo'g'dash uchun ekanligini tushuntirgan. Yetakchi yana Xitoylarga qaraganda Uyg'urlarga qarata yaxshi siyosat yo'liga qo'yilganligini bildirib,
buningga planliq tug'utda Uyg'urlarning 2 farzand ko'rishiga yo'l qo'yilganligini, Xitoylarga bo'lsa 1 farzand ko'rish siyosati yo'lga qo'yilganligini misol qilib ko'rsatgan. Biroq Mark Malibon ziyorat jarayonida chet ellik muxbirlarning yetakchi ko'rsatgan yerlarini ko'rganliklarini, ularning Uyg'urlar bilan ayrim so'zlashishga yo'l qo'yilmaganligini bayon qilgan. Mark Malibonning ziyorat xotirasida aytilishicha, chet ellik muxbirlarga Uyg'urlar ochgan hashamatlik restoranlarning borligini ko'rsatish uchun Albeyk tiz tamoqxonasiga ziyorat o'rinlashtirilgan. U yerda o'xshashla Uyg'urlar bilan ayrim suhbatlashish fursati bo'lmagan. Muxbir Mark Malibon ziyorat xotirasida Xitoy hukumati 2009-yili yuz bergan 5-iyul voqeasi va Kunming poyezd stansiyasi voqeasi, shuningdek ilgari yuz bergan voqealarning oshqun diniy terroristlarga chetildiganligini ilgari sursimi, ammo g'arb davlatlarining bu vaqtda paket va uchurlarning yetarlik emasligini eskartib rad qildiganligini yozgan. Ziyorat xotirasida bayon qilinishicha, chet ellik muxbirlar Uyg'urlarning Ramazonni qanday o'tkazganligini ko'rishni xohlaydiganligini talab qilgan bo'lsa-mu, ular Ramazon boshlanishga bir kun qolganda o'z davlatlariga uzatib qo'yilgan. Xitoydagi organ atkazchiligiga doir eng yangi dokument e'lon qilindi. Çarşamba kuni e'lon qilingan dokumentda Xitoyda odam organlarini yo'tkash qilmishining keng ko'lamda davomlashayotganligi, yo'tkalgan organ sonining Xitoy e'lon qilgan sonliq ma'lumotdan zo'r darajada yuqori ekanligi ilgari surildi. Shundaqla organlarning asosli kelish manbasi begunoh o'ldirilgan kishilar bo'lib, bularning orasida Falun Gongchilar, Uyg'ur va Tibetlar asosli o'rinda turgan. Çarşamba kuni e'lon qilingan bir dokumentda Xitoyda odam organlarini yo'tkash qilmishining keng ko'lamda davomlashayotganligi, yo'tkalgan organ sonining Xitoy e'lon qilgan sonliq ma'lumotdan zo'r darajada yuqori ekanligi ilgari surildi. Dokumentda aytilishicha, Xitoydagi yo'tkalgan organlarning asosli kelish manbasi begunoh o'ldirilgan kishilar bo'lib, bularning orasida Falun Gongchilar, Uyg'ur va Tibetlar asosli o'rinda turadi ekan. 22-iyun Kanada kishilik huquq advokati David Matas, Kanada Tashqi ishlar ministrligi Osiyo bo'limining sobiq boshlig'i David Kilgore va amerikalik muxbir Ethan Gutman Xitoy doiralarining vijdon mahbuslarining organlarini elib olishiga doir eng yangi dokumentni e'lon qilgan. 800 betdan ko'proq bo'lgan bu dokumentda aytilishicha, organ ko'chirish operatsiyasi qilishi tasdiqlangan doktorxona soni, karvat soni va boshqa oshkorlangan uchurlarni nazarda tutganda, Xitoydagi organ yo'tkash operatsiyalarining soni rasmiy e'lon qilingan 10 ming qitimdan xeyli ko'p ekan. Xitoyda har yili qilinadigan organ ko'chirish operatsiyasining soni 60 mingdan 100 ming qitimgacha ekan. Bu necha uzun yillar davom qilgan bo'lib, hozirgacha umumiy soni 1 milliondan oshib ketgan. Dokumentda xulosa qilinib aytilishicha, yo'tkalgan organlarning asosli kelish manbasi Uyg'ur, Tibet va Falun Gongchilar qatorliq vijdon mahbuslari bo'lib, ularning soni ilgirki mo'ljallardan ko'p ekan. Amerika Avam palatasi bu yil 13-iyun 343-nomerli qaror ma'qullab, Xitoyni 17 yildan buyon davomlashtirayotgan organ o'g'irlash qilmishini to'xtatishga chaqirgan. Xabar qilinishicha, yuqoridagi uchaylan payshanba kuni Amerika Davlat Majlisida bu masala ustida guvohlik berdi ekan. Indoneziya Xitoy paraxotiga o'q chiqardi. Janubiy Xitoy dengizida Xitoy va Indoneziya orasidagi surkilishlar ko'paymoqda. Indoneziya dengiz armiyasi Xitoyning bir baliqchilik paraxotiga o'q chiqardi. Bir Xitoy kema xodimi yaralandi. Indoneziya shunaqla paraxotdagi Xitoy fuqarolarini tutib ketdi. Indoneziya dengiz armiyasi bayonotchisining 18-iyun aytishicha, Indoneziya dengiz armiyasi shu kuni Indoneziyaning dengiz tavalligi bo'lgan Natuna taqim orollarining suv rayonida 12 nafar chet el baliqchilik paraxoti bayqagan. Ogohlantirish o'qi atgandan keyin qonunsiz baliq tutgan bir Xitoy paraxotini va 7 nafar Xitoy fuqarosini qo'lga olgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Hua Chunying 19-yilda bu ishga ifoda bildirib, Xitoy paraxotlari normal faoliyat elib berayotganda ko'plagan Indoneziya paraxotlarining hujumiga uchraganligi, bir Xitoy paraxoti va bir kema xodimining yaralanib, boshqa bir kema xodimi va paraxotdagi 7 fuqaroning Indoneziya tarafidan tutib ketilganligini aytgan. Indoneziyaning qalaymaqon qurol ishlatib normal faoliyat elib berayotgan Xitoy baliqchilik paraxotiga o'q chiqarganligini va xalqaro ahdnomalarga xiloflik qilganligini bildirgan. Indoneziya dengiz armiyasi bayonotchisi dushanba kuni ifoda bildirib, Indoneziyaning davomli holda o'z dengiz tavalligida qonunsiz baliq tutgan chet el paraxotlariga keskin tadbirlarni qo'llanadiganligini ta'kidladi. Bu qitimliqi bu yil 3-oydan buyon Xitoy paraxotlarining 3-qitim Indoneziya dengiz armiyasi bilan surkilishi ekan.
Hörmətli televizor görüşlər, şuna qılıb bu haftalik İstiqlal xəbərləri proqramımız bu yerdə axırlaşdı. Kelər qıtımqı proqramımızı görüşkücə sizlərni Canabi Allah xitapşırmız. Şuna qılıb proqramı axırda ekran arxısındakı barlıq xizmətdaşlarıma köpdən köp rəhmət edirəm. Assalamu alaykum və rahmetullahi taala və barakatuhu.